Yomg'irga betmish. Yog'sa, yig'iyversin. Bilemsen, yomg'ir yo'qsin ishchim pishidi. Sen onu to'xtamaysan-da, Cherchi. Sen ko'nglingga pisandga men ishga tush kelsan, ochiqlansaq bo'lmaydi. To'g'ri, yomg'ir yo'qsa, losida bo'lib qolaman. Nimishqa? Rostdan desam, yomg'ir yo'qsa, yomg'ir ovozidan boshqa tegish yo'q. Yetim siraydi ekan-sanda? Ha. Yana yomg'ir yo'qsa, hamma narsa g'uva ko'rinadi. Hatto qushlarning naqsh-navo qilolmaydi. Sen maqsading nima? Qushlar nimishqa yomg'ir yoqqan biri chiqib navo qiladi? Acaba sen qarab turib ularni suvoq deb qolsin deb. Ularning ovozi yomg'ir ovozi besib ketadi. Yomg'irning naqshi esa ovoz buziladi. Quloq seningni mazlaga hikoya aytib beray. Yana ko'tildaydigan bo'ldi. Men ishinaman. Kuni havo shundoq ochiq ham issiq edi. Men bir necha do'stim bilan orzuyim qolmag'icha naqsh aytayotgandim. Tuyuqsiz qattiq yomg'ir yig'ib ketdi. Ammo biz naqshimizni to'xtatmadik. Biroq yomg'ir borgan sari kuchayib ketdi. Biz naqsh aytayverib, birdan elimizdan qichish qolmag'ini his qildik. Mening ovozim tutilib qoldi. Mening ovozim tutilib qoldi. Yana muqim turib qolgandek bo'lib qoldi. Shundan qilib fojia boshlandi. Men tuvan ovozini naqsh aytamaydigan bo'lib qoldim. Tuvan ovozini naqsh aytamaydigan bo'lib qoldim. Aytamsan aytmaylik qo'y. Buning yig'lig'idek nimasi bor? Sizlarni ish biladi deb ishga qiz gap qilib qolgandim. Nima ishga qiz? Ma gapni ko'ring endi. Naqsh cho'q suvoq tegib qolsa bo'lmaydi. Qushlarning hammasi naqshchi. Bir muncha gap qilding. Sen kaskanmas vaqirg'on turib naqsh aytdim deb atsang-ku dehi. Men tuvan ovozda naqsh aytaman. To'g'ri, buning uchun qilgan apkiningni hikoya qilib momaylarda ko'tildaveramisan? Cherchi, bek shaxsiyat ekansan. Bu mijozing o'zgarmagidek. Sen yuz tashlab degan narsa yo'q ekan. San'atdan o'rgatilmaydi ekansan. Askan to'pini ko'zingda yiqil. Mening to'pim aska emas. Asli qalva bir deb ekansan.
Yana bir degina, to'pim bilan meni haqoratlashga taytindingmi? Voy buzoq! Bo'ldi, urushmanglar. Seri qushqash, cherchi, bu nima qilganinglar? Tanishib nima qilasizlar? Nima foydasi bor? Jidallashgan sir ko'nglingiz g'ash bo'ladi. Pek ahmoq ekansizlar. Do'stlar ora tushunishmaslik bo'lsa, tushuntirib qo'ysanglar bo'ladi-ku. Buna uningda cherchi jim tut. Jidallashmay atish qilinglar. Avval urishdi. Bir-biringlarni ayblamay atish qilinglar. Hammani qilgansan. Boshqalarning ortiqchiligini ko'rish kerak. Hammani qilgansan, sanaki. Bo'ldi, cherchi, sen top o'ynashga usta bo'lgandan keyin seri qushqashga o'rgatib qo'y. Seri qushqash, sen uningga naqsh aytishni o'rgatib qo'y. To'g'ri. Ma'qul, shundoq qilay. Men uning eski topini o'ynay. Uningga naqsh aytishni o'rgatib qo'yaman. Yomg'ir to'xtaydi dedi, qorong'i to'xtadi. Endi kun chiqadak yana o'ynaydigan bo'ldik. Men asla top oynashni bilmayman. Hech qisi yo'q, o'ynab boqmam sen. Bo'ldi, boshla. Bo'ldimi? Burning bo'lmagan sen. Yo'q. Bo'lmas topni opdan tutdim. Shundoq, o'yna berayli. Endi sen boshla, ha? Bo'ldimi? Yana yomg'ir yog'di. Bu havanisi. O'lgur yomg'ir, xo'shal o'ynamasak yana yoqqilib turdi. Men xo'shal bo'lmagan. Sen? Bo'ldi qilinglar, urushmanglar. Men emas, u urushmoqchi bo'lyapti-da. Yaxshimsizlar, ballari. Yaxshimsiz daraxt podshoyi Apol. Yomg'irning yaqqini obdan bo'ldi. Sizlar undaq qaramamsizlar? Albatta, usti bishimizni yo'l qilayotgan tursimi yaqin obdan bo'ldi deymizmi? Sizlarni ballarim deb ko'nib qaptiman. O'zgartanmi gidakman. Bundan keyin sizlar bilan yaxshimisan Simba? Yosh yayloq podshoyi, yaxshimisan Bimbo? Yosh o'rmon podshoyi deb salomlashay. Yaxshimsiz Apol? Yaxshimsiz daraxt podshoyi. Bu bak eshib ketdi. Jim tursingiz-chi, qimirlayapsiz-ku. Ajab jim turmadi. Bilishing kerakki, cherchi. Suv hayotning manbai. Suv bo'lmasa, daraxt bo'lmaydi. Daraxt bo'lmasa, o'rmon bo'lmaydi. O'rmon bo'lmasa, hayvonlar yashamaydi. Suv bak muhim. Daraxt bo'lmasa, havo saf bo'lmaydi. Chunki daraxt havoni tozalaydi. Uning degani to'g'ri. Oqsoqollik qilishga bakamroq. Shundoq. Bo'ldi. Yomg'ir yaxshi bo'lsin-mi? Endi to'xtasin. To'xtamasa bizni bezor qilib qo'yadi. Nima degan talalikman? Ovozim bek yiqimliqki. Tuta. Tutib oldim. Endi samot, nima bo'ldi? O'ynamamizlar? Topni o'ynab bo'ldik. Endi naqsh aytaylik. Naqsh aytaylik? Qanday naqsh aytamiz? Avval oddiy, sen aytolmaydigan naqshni aytaylik. Endi so'ng keldi. Cherchi, ayta, biladigan naqshni ayt, tas emas. Yaxshi bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Yo'q, bo'lmadi. Tez turib, cho'nqir nafas olasan, osmonga qaraysan, hech nimani o'ylamaysan. Mana mendek nafas ol, ayta. Qara, cho'nqir nafas ol. To'xta. Peshona egiz ketdi. Yaxshi, aytaymi? Ayta. Yana birdek, esonda chiqdik. Boshni egiz ko'taramiz, bo'ynimizda erkak qo'yib beramiz.
qilyapti, tez boraylik. Ashuna chaqirib Tez. Au, au, au. Au, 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 au. Yürüp ketdim. Bo'ldi, bugun mushagichi bo'lsin. U kene, yardar Qaysi kene. yordar? İçinişlik vakırga yardarçı. Biz anlap yetip geldik. Yarısı eğirme. Hech kim yorlanmadi. Yarılıptı. Onun ovozi shundoq ichinishliq mushtarabda anglandı. Biz anladik. Ras. Biz sap, hech qaysimiz yorlanmadik. Yaraladıqlar chiqin ba. Meni qo'lig'im sezgan. U ovoz cho'qin dashadin anglandı. Ras. Senin buldun mu? Hiç kim yarlanmadı degendikin. Asla kesala babam yok. Qılıvatsa, men anlamadim. Bulduk kılıp çapsan kettin mi? Berip o yardardın ızdama. Onun degini to'g'ri. U bu Ko'ngil yerda bo'lgan emas. Rahmat. Rahmat. Meni qo'lig'im chataqa o'xshaydi. Qiziq ish bo'ldi-da bu. Emilse başka yerini izlep bakaylı. Mayli. Jurala. Rahmat, og'indirchilikqa yaraydi ekansizlar. Meni satlashdan saqlab qoldinglar. Sizlarga qanday rahmat aytishimni bilolmayapman. Sizlar qo'ltisgansizlar. Tushungansiz mening kollam ishlamdikan. Yaxshi bo'ldi, bolalarım. Qaltisgansizlar. Sizlarning bu fazilatinglardan qattiq ta'sirlandim. Rostini desam, sizlarga zo'qim kelyotdi. Buni isbotlash uchun sizlarga sovg'a beraman. So'g'a, qandoq so'g'a? Soğuk, soğuk. Qandoq so'g'a? Qani u so'g'a? O bir narsa emas, o'rmondagi bir yer, go'zal tog' jilg'isi. Biz o'rmonning tog' jilg'isini obdan bilamiz. Shunda sizlar kichik vaqtinglarda butun o'rmonni aylanib bo'lgan, lekin bu alohida joy. Bu tog' jilg'isida dunyodagi eng chiroyli gullar bor. Ularning turmushi shundoq tinch o'tadi, ularni hech kim ko'rib boqmagan. Amsi nima qarab turmiz? Chopsam boraylik. Aldırmanglar, bolalarım. Men bu tog' jilg'isining jimjitligini saqlashim kerak. Shunga boshqalarga tinmanglar. Hargiz tinmaymiz. Agar tinib qo'ysanglar, u chiroyli gullar dafsanda qilinadi. Sizlar avval qiyoq yomishib chiqib, ondan g'arbga mangsizlar. Menib Tikyoning yeniga kelganda bir chig'ir yo'lning bo'yida qoqshal g'ulaydab qolgan bir qeri daraxt bor. Bu tog' jilg'isining qo'g'duvchisi. Sizlar uning kameriga kirib, avval o'zinglarni tanishtirsizlar. Ondan tog' jilg'isini ziyorat qilishinglarga ruxsat qilishni o'tinsizlar. So'ng'izga rahmat, daraxt podshohi. Sizlarga omad tilayman, bolalarım. Xo'sh. Chopsam kiringlar. Ma'qul. Qarabim bu. Qo'g'dug'uchi iloh. Mening ismim Senba. Ular mening do'stlarim. Binbo, Cherchi, Seriq qushqash. Sizning bu go'zal gul dunyosini ziyorat qilishimizga ijozat qilishingizni so'raymiz. İcazat qilishdan burun sizlarning samimiy yoki samimiy emasliginglarni, bu alohida yerni ziyorat qilishga loyiq keladigan kelmaydiganinglarni isbotlayman. Amsa, uludu. Men doim boshqalarni bizor qilib qo'yman, biroq hech kimga ziyon yetib boqmadim. Men mushundoq ba'zi qo'yim tutib qoladi, biroq buni deb ziyoratga qilib qo'ymisiz, odil bo'lmasmikin? Bu yamu boshqa yerlarga o'xshash ekan bu. Bugun sahar pek salqin bo'ldi. Havo shunday yaxshi ekan. Mo'nchilarimning hammasi echilibdi. Shundoq pek chiroyli bo'lib ketibsan. Qara. Begoniya, ular texcha uxlab yotibdi. Sabda gullarga qara, pek chiroyli bo'lib ketibdi. Hammaga oltin rangi purkilibdi. Quyosh nuri jahonni isitibdi. Shundoq o'qdan isitdi.
Rostla bek chiroyli ekan. Bu yening chiroyligligiga hayron qelyapman. Bu jilg'ining güzel manzarasi kishining mastligini keltirdi. Opol bizni mushlarni ko'rib olsin deb tikanda. Shundoqmi? Demakchi bo'g'inim bu yamanga bek yoqdi. Bu güzellik terbiyesi. Çirçi, bu güzel manzillarni ko'rib, biror ko'plik she'r yoki yiqimliq naqsh o'qigan kelmadimi? Shundoq qilsang, ajoyib bir tuyg'uga kelib qarasan. Bo'ldi maqtama. Oddiy aytganda tog' jilg'isi odamga bir xil kuchli tuyg'u berdi ekan. To'g'ri, to'g'ri. Qutuldiringlar. Yiqin kelmoqlar, jim turinglar. Nima? Bu ovoz nereden kelyapti? Qutuldiringlar. Menga yordam qilinglar. Menga yordam qilinglar. Qutuldiringlar. Bu tivish nereden kelyapti? G'alati ish. Bu yerda ovoz bo'lib qoladi. Sizlar bizni dasmoqchi bo'lyapsizlar. Yiqin kelmanglar. Angladinglarmi? Yo'qinglar, sizlarga keragim yo'q. Tez yo'qinglar. Kechir. Men boyi ko'mabdiman. Qasdan dasimidim. Shundaqmi? Agar qo'rqmasang tutish baqayli. Kela. Simba! Simba! Qandoq qilsam bular? Bo'ldi qisqacha. O'zingni bezol, bo'lmasa ochig'im kelib qoladi. Ochig'im keladi, ama tutish baqayli. Sen de qo'rqadingmi? Mening tushimga tegmoqchimisan? Qiynalganman senda qilmoqlar. Bizning urushimiz yo'q. Kechiringlar. Boyislarni qo'rqitib etdim, ammo qasdan qilmadim. Yolg'on. Tog'jilg'isini qo'g'dash uchun jenimda ketishga roziman. Bo'ldi, eri, o'zingni tutib ol. Ularni opol avatgan. Ularni opol evatishi mumkin emas. Ularning bizni dastigisi bo'lsa, burun dasaydi. Urushmanglar. Sen aralashma. Men sizlarni qiyminglarni yavattaman. Bo'ldi qil. Botu urvasin. O'zingni bezol. Men sizlardan qo'rqmayman. Chiq bo'lsanglarmi mayli. Kelinglar. Hammanglar kelinglar. Hammanglar kelinglar. Yupchi. Yupchi. Qandaq bo'lamdi ekan, ha? Men yengildim. Yengildim. Bo'ladi. Ama sizlarni kechiray, sog'-salomat o'tmidinglar. Mijozing o'zgarmaydi. Shundoq, Simbami yengilligiga tanbaydi. Eri bek tortinchoq edi. Shunisi mijoz bekishdik. Boy sal oshirib etdi. Kechiringlar, bu yerga hech kim kelib boqmagan. Sizlarning qadam qo'yganinglardan bek xush bo'ldik. Biz mushundaq turmushga ko'nib qolgan. Ansurmanglar, biz tushunimiz. Bo'ldi, eri, ularning kelganini qarshi ol. Men baxushal. Bu yerga kelganlarni qarshi olamiz. Sana hech qolma. Sana zo'qim kelyapti. Endi yo'l mansam cho'qim ehtiyot qilaman. Shundoq qilgan yaxshi. Bilamsan, men degan bokschi. Usta bokschi ekansan. Mahorating yuqori ham botir ekansan. Cho'longlar taksi kelib turinglar. Xayr xo'sh. Do'stlar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh. Xo'sh. Vah, bu tushimiz emas-ku. Shundoq ekan. Bizning xushbo'y hidimiz hammani mast qiladi. Rangimizmi shundoq chiroyli, o'zgacha. To'g'ri, bek chiroyli ekansizlar. Qaranglar, go'zal jamoalar ko'zimizni chaqirib-devyapti. Rost. Do'stlar, sizlar bu yerda dunyodagi hamma gullarni ko'rasizlar. Xo'sh, do'stlar, xo'sh. Xo'sh, qadrli do'stlar. Sizlar biz bilan xo'shlashyapsizlar. Bizning hidimiz xushbo'y bo'lgan bilan o'zimiz nozik. Biz Janubiy Amerika qit'asidan kelgan, biroq rangimiz yo'q, ko'rkam, qaranglar, chiroyli ekanmiz. Biz Yaponiyadan kelgan Nuruz guli yaxshi ko'ramsizlar? Men ko'rkim guli Gollandiyadan kelgan Oppan ko'ringlar. Bekchi
bola. Biz endi ketaylik. Xo'sh. Xo'sh, Yana ishlariklar. Bizni unutma. Xo'sh. Xo'sh, Seriq Qushqash, Simba, Bimbo, Chirchi. Shunisi bilan naqsh aytamidiq. Bizni unutib qolma. Topini unutib qolding. Topim qani. Mana Atirgulning yanıga tashlab qo'yibsan. Topini unutib qolma. Topimni ip qo'yganingizga rahmat. Xo'sh, yana kelsanglar qarshi olamiz. Xo'sh. Simba, kelib men bilan musob qilishingni kutaman. Ma'qul, kelaman. Xo'sh. Bizni unutma. Bugun o'chib obdan o'tdi. Ertaga qo'shig'a tatdiq, endi xush bo'lgansiz. Uni hammani so'rama. Ya'ni keliman mukammayman, uqmayman. Biroq bu go'zal tog' jilg'isini menga unutib qolmayman. Bu qitimqi ziyorat Simba, Bimbo, Chirchi ham Seriq Qushqashlarda go'zal aslimlarni qoldirdi. Ular bir-birini hurmatlashni, do'stlikni qadrlashni tushunib oldi. Ular yana qanday kechirmishlarni boshdan kechirdiganligini keyingi qismdan ko'ringlar.